Kafirun surası kaçan nazil bo'ldi? Kafirun surası bu Makka'da nazil bo'lgan sura. Bu müşriklerinin hilesi aytilgan paytda nozil bo'ldi. Müşrikler nima deb hila qilgandi? Bir yil biz ibodat qilamiz sani ilohinga, san bir yil bizani ilohimizga ibodat qiling. Bu e'tibor bering bu yerda ma'nolarda. Man ibodat qilmayman, sizlar ibodat qilayotgan narsaga va siz ham ibodat qilmang, man ibodat qiladigan narsaga. Ya'ni müşriklerinin bu hilesi Alloh taolo tomonidan sindirildi birinchidan. Ikkinchidan bu sura aniq shirk va iymonning orasini ajratib qo'yadigan sura. Bu to'g'ridan to'g'ri xitob bu kofirlarga. Bu faqatgina Quraysh ahliga emas, balki butun dunyoda qiyomatgacha keladigan barcha toifadagi shirk va kufrdan iborat bo'lgan e'tiqodlarga nisbatan aytilyapti bu. Ya'ni ularning orası ana shu sura bilan ajratib qo'yilyapti. Bu sura to'g'ridan to'g'ri xitob. Ey kofirlar, juda qattiq xitob. Men umuman ibodat qilmayman sizlar ibodat qilayotgan narsaga. Sanlar ham ibodat qilmalaring meni ibodat qilayotgan narsamga. Ya'ni bu sanlarning qilayotgan ishlaring sariqchaqiga ham arzimaydi va men qilayotgan narsaga yaqinlashmalaring ham. Birinchisi ular nima deydi? Hali payg'ambarimizga birinchi hukumat hokimlikni taklif qilishdi. Kel biz sana o'zimizni oramizga boshliq qilamiz, senga boshliqlik kerak bo'lsa deydi. Undan keyin yaxshi gap bilan aytish o'zlariga og'dirib boshmoqchi bo'lishdi. Foydasi bo'lmadi. Rasululloh nima deb javob berdilar? Bir qo'limga quyoshni tutqazsang, bir qo'limga oyni tutqazsang ham bari befoyda deb aytdilar. Keyin tahdidga o'tdilar. Tahdid qildilar ham qarasalar ko'p tahdid qila olmaydilar. Chunki bu kishi nasl-nasabli katta urug'ni farzandi. Ko'p tahdid qilsa o'zlariga qiyinchilik tug'dirayapti. Keyin hilaga o'tishdi. Hila nima edi? Bir yil sanki bizga ibodat qilgin, bir yil biz sanga to'liq ibodat qilamiz. Bu hila bu. Bu hila va bu hilani o'zlarini yo'llarga ishlatish. Rasululloh keyin nima dedilar? Ana bu oyat nozil bo'lgan. Sanlar umman yaqinlashmalaring dedilar. Ya'ni sanlar arzimaysanlar, demakki bundan keyin ham yaqinlashmalaring degan ma'noda qattiq tahdid bo'ldi ularga.